Janob Alin, bu sizni dadangizligini bilmagandim. Bu yerda nima bo'ldi? Bir qizni kiyimi mashinaga aralashib qoldi. Shuning uchun uni favqulodda to'xtatdim va bir nechta vintni buradim. Xavotir olmang, qizni ahvoli yaxshi. Yaxshi. Men sizni noto'g'ri tushundim. Bu meni xatoyim. Iltimos kechiring. Jim bo'l. Inson hayoti mashinadan ko'ra muhimroq. Maoshingni moliya bo'limidan borib olganda, ertagayoq ko'zimga ko'rim. Janob Alin. Uni hoziroq ko'zimdan yo'qoting. Qani ketdik. Janob Alin. Dada, men sizga necha marta aytdim. Zavodda ishlamang. Uyda qolib dam olsangiz bo'ladi-ku. Lekin sira ham gapimga kirmaysiz. Sal qolsa sizni hibsga olishardi. Shunchaki xavotir oldim. Axir katta joyni boshqarasan. Bu yerda nimadir bo'lsa-chi, baribir tozalayapsiz xolos. Mana bu chet eldan kelgan mashinaga qara, hech kim to'xtatishni bilmaydi. Agar men o'sha paytda shoshilib harakat qilmaganimda, baxtsiz hodisa bo'lishi mumkin edi. Bo'ldi, bas. Yetarlicha maqtandingiz. Bugun juda katta texnik almashinuv bo'ladi. Ba'zi katta tashkilotlar bilan uchrashishim kerak. Hozirroq uyga qaytib muammolardan uzoq bo'ling. Katta odamlar, men seni dadangman. Mendan ko'ra kim kattaroq bo'lishi mumkin? Istalgan odam bizni tashkilotimizni oyoq osti qilishi mumkin. Ter to'kmasdan Heidi Scott, Asper mexanika kompaniyasining boshlig'i. Theo Wood, katta avariya pudrachalari bilan hamkorlik qiladi. Va Jacob ham, Queen mexanikalarning zavodining direktori. Nima bo'lsa ham, bu ularning boshlanishi dada. Mayli ketdi. Hech qanday muammo yaratmang. Ko'rishguncha. Ey Xudo. Sen qara. Otangga past nazar bilan qaradingmi?